assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh duolar kanalimizga xush kelibsiz do'stlar bugundan boshlab sizlar bilan muallim soni kitobini ya'ni arab tili harflarini o'rganishni boshlaymiz mana bu ko'rib turganlaringiz arab tili harflari arab tilida 29 ta harf bor ularning o'qilishini hozir o'rganamiz mana بسم الله الرحمن الرحيم ألف ب تا ث جيم ح خ دل ذل را زا سن شن صاد ضاد طا ظا ضا، عين غين فا قف كف لا ميم نن ذو ها لوماليف ya yeah. arab tili harflari o'zbek tilidan tubdan farq qiladigan harflardir arab tilida sakkizta harf borki ular doimo o lafzi bilan o'qiladi ya'ni qur'onda kelgan yerda qaysi yerda kelsa ham doimo o bo'lib o'qiladi ular birinchisi xo harfi ro harfi sod harfi vod

sod harfi bu o bo'lib o'qiladigan harflar turkumidan va arab tilida to'rt xil z harfi bor hozir ular bilan tanishamiz birinchisi mana bu za harfi bu doimo chuchi bo'lib o'qiladigan harflar turkumidan mana bu za bu oddiy za harfi bu esa vod harfi ya'ni ham o bo'lib o'qiladi ham yo'g'on bo'lib o'qiladigan harflar turkumidan bu esa vod harfi bu ham o bo'lib o'qiladigan harflar turkumidan va arab tilida uch xil x harflari ham bor ular birinchisi mana bu ha harfi keyingisi xo harfi va oxirgisi ha harfi bular uch xil talaffuzda o'qiladi mana bu ha harfi o'rtacha talaffuzda mana bu xo harfi esa yo'g'on ya'ni tomog'ni qirib o'qiladigan harflar va o talaffuzi bilan o'qiladigan harf mana bu esa ha oddiy yumshoq ha hisoblanadi arab til harflari mana shulardan iborat edi sizlarga tushuntira oldim degan umiddaman agar tushunmay qolgan yeringiz bo'lsa komentariyada yozib qoldiring inshaolloh keyingi darsda tushuntirib o'taman assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh